Mana suvetni bitkizib oldik. Endi bu Bek chiroyli qilibdi bu suvet. sizniki mayliqi qo'li narvanchilik qiziqqaningizga Ha. shunda xushal bo'ldim-ku. Men atayna kelib, o'sha putkicha o'tardingiz mana endi. Masalan, 1,5 soat, 2 soatlik vaqt ketdi endi men to'qishga. Ha. O'sha qo'llab, istimni o'sha ko'rib, o'sha cho'qdi to'qonga. O'sha ta'sirini kelganingizga ko'p rahmat. Ay sizga rahmat. Yani ko'nglimda hamda boshqa bir narsa to'qib birdigan nimam bor. To'qib birishni o'ylashdingizmi? O'ylashdim. Ha, men ham shu qo'l hunarmandchilik qiziqishimdan ta'sirlanib qolibsiz-da. Ko'p ta'sirlanib qoldim zaten. Men bu qo'l hunarmand bek qiziqim zaten azaldan-ku. Bu qo'l hunarmandchilikka yetadigan narsa yo'q. Endi bu qo'l hunarmandchilik birinchidan haqiqiy hunardan bu. Qo'lda yasaladigan hunar bu. Anondan keyin bu energiya sarf bo'lgan, anondan keyin vaqtni oladigan bir hunar. Endi vaqtni asma mana shunda chiroyli yasaldi-da bu. Mayda bo'ldi. Undan olsa bu suvetni bitib endi yana bir narsa yasab berishni o'ylash, nima yasab berasiz endi? O maxfiy. Maxfiymi? Maxfiy. Undan olsa bu da yana kelsak oldigan o'xshamadi. Bu da kelgan vaqtida to'qpirman. Ma'qul. Undan olsa bu da ayshinin men taqozo olib turgan bo'ldim-da, nima yasab beraki depim sizdan. Bulapdan mani ektib turay, ektib ishlatib turay. Bu da ani yasab birdi deb endi bir maxsus vaqt chiqarib kelayman. Ma'qul. Rahmat ustamamsa, bek avar qilib etdim. Voy, sizlarni avar qilib etdik. Ma'qul, rahmat. Ma'qul, ma'qul, xo'sh. xo'sh.